Faqat kulib yubormang. Kelin bilan nimaga urushasan? Qaynotang bilan qanaqa gaplashaman? Quloq qalam shunaqami? Ha. Kulib yuboraman-ku. Sizni bu yerga chaqirishimdan maqsad, o'zingiz tushunasiz. Yoshlar endi urushib qolibdi. Arzimagan narsani deb. Kim tursan? Jim o'lmasam gapni eshitmaysan. Bu menga kuyov emas. O'g'ildek bo'lib qolgan. Unga atab Chilonzordagi Gagarinda Fidapni 24-filialini ochib berdim. Bu bo'lsa mani ustimdan kulgani kulgan. Bunaqada oyog'i yerdan uzilib bir qilib uchib ketdi. Shunga shu ikkala yoshni yarashtirib qo'ysak.